Mutaxassislarning fikricha, jinoyat qayd etilishi uchun avvalo sharoit zarur. Unga moyil shaxslar esa har bir jamiyatda topiladi. Rostdan ham xatti-harakati, oldi-berdi munosabatlarda huquqiy bilimi pastligini ko'rsatib qo'yayotgan fuqarolar ustasi farang firibgarlar uchun naqd o'lja bo'lmoqda. Fikrimizni raqamlari misolida izohlasak, joriy yil boshidan shu kunga qadar viloyat ichki ishlar boshqarmasiga firibgarlikdan jabr ko'rgan jami 213 nafar fuqarodan ariza kelib tushgan. Bu raqam 2020 yilning mos davrida 99 tani, 2019 yilda umuman qayd etilmagan, 2018 yilda 4 tani tashkil etgan. O'g'irlik jinoyati bilan bog'liq ko'rsatkichlar tahlil etilganda ham sezilarli o'zgarishlar kuzatilyapti. Masalan, chorva mollari, uyali aloqa vositalari, velosiped o'g'irlash holatlari qayd etilmoqda. Jinoyatlar bo'yicha olib borilgan tergov harakatlari davomida firibgarlik asosan transport vositasini olib berish, ishga yoki o'qishga kiritib qo'yish, chet elga jo'natish, chorva mollarini sotish, poliz mahsulotlarini yetkazish bilan bog'liq holatlari sodir etilganligi aniqlangan. Shuningdek, joriy yilning 5 oy davomida viloyatimizda jami 189 ta o'g'irlik jinoyatlari sodir etilgan bo'lib, o'tgan yilning ushbu davriga nisbatan 97 ga ko'paygan. Jinoyatlar bo'yicha olib borilgan tergov harakatlari davomida o'g'irlikning asosan qissa o'g'irlik, transport vositasidan o'g'irlik, mol o'g'irligi, telefon o'g'irligi, shu bilan birga xonadon o'g'irligi turlari ko'payganligini ko'rishimiz mumkin. Shu sababli fuqarolarimizdan firibgarlarning aldoviga ishonib, firibgarlikning qurboni bo'lib qolmasliklarini, o'zlariga tegishli bo'lgan mol-mulklarni ishonchli joylarda saqlab, beparvolik bilan tashlab ketmasliklarini so'rab qolamiz. Yuqorida keltirilgan ko'rsatkichlar jinoyatchilikning oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar qamrovi va ko'lamini kengaytirishni taqozo etmoqda. Shu maqsadda Bandixon va Muzrabot tumanlaridagi mol bozorlarida ichki ishlar organlari xodimlari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xodimlari bilan hamkorlikda jinoyatchilikning oldini olish, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash borasida keng ko'lamli targ'ibot va tashviqot ishlarini olib borishdi. Unda ovoz kuchaytirguvchi moslamalarning imkoniyatidan ham foydalanildi. Diqqat, diqqat. O'zbekiston Respublikasi koronavirus shtabining qaroriga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi bo'ylab karantin qoidalari kuchaytiriladi. Shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etish, qo'llarni antiseptik bilan zararsizlantirish tadbirlari nazoratini kuchaytiradi va qoidabuzarlarga nisbatan javobgarlik choralari ko'riladi. Hurmatli fuqarolar, hozirgi vaqtda o'g'irlik va firibgarlik jinoyatlari ortib borayotganligi sababli shu turdagi jinoyatlarni jabrlanuvchisi bo'lib qolmang. Shu bois shaxsiy buyum va chorva mollaringizni e'tibordan chetda qoldirmang. 1200 dan ortiq jinoyatchilikning oldini olish borasida tarqatma materiallari va broshyuralar tarqatildi. Odamlar ko'p to'planadigan joylarga bannerlar osildi. 300 nafardan ortiq jinoyatchilikdan jabrlanishi mumkin bo'lgan fuqarolar bilan viktimologiya suhbatlar o'tkazildi. Mana shunday tadbir Denov tumani mashina bozorida ham tashkil etildi. Boisi, avtomashina oldi-sotisi bilan bog'liq firibgarlik holatlaridan aziyat chekayotgan fuqarolar ko'pchilikni tashkil etmoqda. Telegram kanaliga kirib e'lonlarni o'qib boshladik. O'sha yerdan bitta Epica rusumli avtomashina turgan ekan. Biz uni telefon qildik, u bilan uchrashish niyatida. Telefon qilganimizga Boysun tumanida ekan, borib mashinani ko'rdik, gaplashdik. Mashin normal holatda, uni olishga niyat qildik. 78 millionga dogovor qildik. 50 millionni berib, 28 millionni keyinchalikka 2 oyni ichida qilib berishga. Mashin dokumentlarini ko'rdik, tog'omniki dedi. Biz unga ishondik, 50 millionni berib qolgan pulni kredit chiqqandan keyin berishni dogovor qildik. Tog'osiniki emas ekan, boshqa birovdan pulni bo'lib-bo'lib berish sharti bilan olgan ekan. Bizani uyiga asosiy egasi keldi. Biz bildik uni aldaganini. Biz keyin ichki ishlarga murojaat qildik. Men tavsiyam mashina olishda ehtiyot bo'linglar. Aldov xolamniki, amamniki, tog'omniki deganlarga ishonmanglar. Shu o'rinda bir jihatni ta'kidlash kerakki, vazirliklar va unga tenglashtirilgan xizmatlar o'rtasida ma'lumotlar almashinuvi yo'lga qo'yilganligi bois oldi-sotdi munosabatlarda davlat organlari, notarial idoralarga qilingan murojaat evaziga jinoiy harakatlarning oldi olinib, qonuniyligi ta'minlanmoqda. Fuqarolarning qonuniy asoslanmagan kelishuvlari natijasida yuzaga kelayotgan holatlarning oldini olish maqsadida esa mashina bozorlari hududida ichki ishlar organlarining mas'ul xodimlari, notarius, davlat xizmatlari markazi vakillari jalb qilinmoqda. Avtomobil sotib olgan fuqarolarga ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan agregat bosib berish tadbirlari amalga oshirildi. Notarial idora tomonidan ularga
o'z navbatda o'sha notarius bilan bog'liq oldi sotdi shartnomalarini amalga oshirish, ishonchnoma berish bo'yicha tushunchalar berildi. Fuqarolarni asosan firibgarlik, tovlamachilik kabi jinoyatlarga aldanib uchrab qolmaslik maqsadida mana shunday bir tadbirlarni doimiy tashkil qilish bo'yicha mutasaddi idoralar bilan kelishib olindi. Fuqarolarning ko'ngil xotirjamligi, oldi-berdi munosabatlarda qonuniylikni ta'minlashga qaratilgan tadbirlar, amaliy harakatlarni yoritish asnosida sizni ham ogohlikka chorlamoqchimiz. Sodir etilgan jinoyatlar tahliliga ko'ra, avvalo unga sharoit yaratib berilgan. Masalan, chorva mollarini ochiq maydonlarga qarovsiz qoldirish yoki molxonasi yashash uydan uzoq masofada bo'lganligi bois jinoyat sodir etilishiga sabab bo'lmoqda. 9 bosh qo'yimda noma'lum shaxslar tomonidan o'g'irlab ketildi. Muzrabot tuman ichki ishlar bo'limi sayi harakatlari bilan topildi. Men hammani o'zimda bilib, molxonam hoziroq uzoqroqda qurilgan. Bu holatda o'g'irlarga imkoniyat yaratilgan bo'lar ekanda, buni shuning uchun fuqarolardan iltimos shu o'zini yashash turar xonadoniga yaqinroq joydan mustahkamlab qilib qursa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ko'p qavatli uylarning kirishida velosiped, bolalar aravachasi nazoratsiz qoldirilishi, avtomashinalarni ochiq holda tashlab ketilishi o'g'irlik jinoyatining sodir etilishiga sabab bo'lmoqda. Firibgarlik jinoyatining qayd etilishida ham o'g'ri va ustasi faranglarga yaratilgan sharoit bois jabrlanganlar soni oshib bormoqda. Ko'p yillardan beri shol dehqonchilik bilan shug'ullanib, shol ekib kelaman. Yetishtirgan sholimda 40 tonna 100 kg guruchini qanchadan beri menga tanish bo'lgan yigitga 7000 so'mdan 40 tonna 100 kg guruchni sotgan edim. U menga 20 kun muddat ichida pullarimni qilib berishini aytdi. Pullarimni qilib bera olmay, ancha meni sarson qilib, uyiga bordim, telefonlashdim, gaplashdim. Xullas kelin pullarimni qilib bera olmadi. Undan keyin men majbur bo'ldim ichki ishlar idorasiga murojaat qilishga. 280 million 700 so'mlik zararni tergov jarayonida menga qoplab berishdi. Fuqarolardan ishonmasliklaringiz har qanday insonlarga, o'zlaringiz yetishtirgan mahsulotlaringiz o'zlaringiz ichki bozorlarga kiritib, naqd pullarga sotishlaringizni so'rayman. Aytish kerakki, o'g'irlikning oldini olishga mas'ul bo'lgan idora xodimlari tomonidan ko'p qavatli uylarning kiraverishida ham eslatma bukletlar yopishtirilmoqda, toki har soniya sizni ogohlikka chorlash maqsadida. Lavhamiz orqali sizga namoyish etilgan holatlardan xulosa chiqarib, oldi-berdi munosabatlarda ham ongli xatti-harakatingiz bilan yondasangiz, avvalo o'zingiz va jamiyat uchun naf keltirgan bo'lasiz.